Mana bolani tarbiyasi qanaqa bo'lishi kerak. Ko'ring, o'rnak oling, rohatlaning. Nima deysan, o'g'lim? Холодильник ko'ringchi, мороженое bormikan? Мороженое yeysizmi? Qizim, sizchi? Yeysizmi? Ha. Hozir. Bitta bor ekan. Kim yeydi? Sumoya. Sumoya kimga beray? Akam. Akangizga beraymi? Ha. Kimga beray, qizim? Siz yemaysizmi, qizim? Yemaysizmi siz? Akangizga beraymi? Ha. Muhammad Ali, kimga beray? Sumoyaga. Singiljonimga ber. Qizim, мороженое kimga beray? Akam. Akangizga. Tarbiya bergan ota-onasiga Siz ming rozimisiz? rahmat. Havas qildim. Ha, qilib To'g'risi, havas yig'lamaysizmi? qildim.